Omir ibn Sa'd ibn Abu Waqqosdan, u esa otasidan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi va sallam, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam shunday dedilar: Albatta Alloh yoqimlidir. Yoqimlilikni sevadi. Pokizadir. Pokizalikni sevadi. Karamlidir. Karamlilikni sevadi. O'ta saxiydir, o'ta saxiylikni sevadi, dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Insonlarni bir-birlari bilan bo'laydigan ijtimoiy aloqalarida ushbu hadis sharifda zikr qilingan Alloh taoloning o'zida bo'lgan va buni bandalarida ham bo'lishini sevadigan sifatlar insoniyat uchun juda-juda ahamiyatli, juda-juda e'tiborli sifatlar. Ushbu sifatlarni inson o'zida mujassam qilsa, biror inson o'zida mujassam qila olsa, insonlarning ichida eng yaxshilari bo'ladi. Buning yuzaga chiqishi uchun esa islom joriy qilgan odoblarni yo'lga qo'yishligi kerak. Odoblarni o'zida inson mujassam qila olishligi kerak.